Hayot uchun suvning qadri qanchalik yuqori ekanligini yaxshi bilamiz. Suv jamiki tirik organizm uchun hayot asosini tashkil etadi. Nafaqat insoniyat, balki qimirlagan jon, o't-o'lanlar, dov-daraxtlar suv bilan tirik. Suv hayot manbai. Darhaqiqat, suv bor yerda hayot bor. Suv nafaqat insonning yashash tarzini, balki atrof muhitning ham o'ziga xos ko'rinishda bo'lishini belgilovchi asosiy omillardan biridir. Suvning qadr-qimmati, ahamiyati xususida juda ko'plab fikr aytish mumkin. Eng muhimi, u biz uchun beqiyos ahamiyatga ega. Shu bois ham yurtimizda qadim-qadimdan suv chiqarish xayrli amallardan sanalgan. Suv bergan savob, suv keltirgan elda aziz degan hikmatlarga amal qilgan xalqimiz ne mashaqqatlar evaziga ariq va zovurlar qazib, suv omborlarini bunyod etib, el farovonligini ta'minlaganlar. Bundan 40 yil muqaddam ham ana shunday xayrli ishga qo'l urilgan edi. Bu galgi suv ombori dengiz sathidan qariyb 1800-2400 metr balandlikda joylashgan. Hisor tog' tizmalari etagida yana ham aniqrog'i Shahrisabz shahridan 30 kilometr yuqorida Oqsuv daryosi o'zanida qurilishi rejalashtirilgan edi. Hisorak suv ombori deb nomlangan ushbu yirik va murakkab suv inshooti qurilishiga tajribali mutaxassis Komil Amirov rahbarlik qildi. Cho'llar o'zlashtirilyapti. Qarang, Qarshi, Koson, butun cho'l xuddi ko'z o'ngingizga kelganda Oqsaroy mana bir qadam bo'lib ko'rinib turibdi hammasi. Mana o'zi shu suv ombor qurilgandan keyin 42 ming gektar yerni suv bilan ta'minlash darajasi yaxshilandi. Oldin 8 kub suv berilsa, hozir 40-50 kub suv. Endi o'zidan o'zi tushunarli. Qanchalik darajada hosil, ayniqsa mana paxta, butun qishloq xo'jalik ekinlari avgust, iyul oyining oxirlarida hosilga ayni kirgan paytda daryoda suv tushib ketardi. Bu albatta o'ylanib, hisob-kitob qilinib, hammasi taroziga solinib boshlangan ishlarda. Bu platinani o'rlaganda eng yuqori bizning oblastimizda ham, boshqa oblastlarda ham 140 metr balandlikda platina qurildi. Kitob, Sharsavuz, Yakkabog', Chiroqchi, Qamoshir rayonlarimiz ayni suvga tanqis bo'lganda 40 kub, 50 kub suvgacha chiqarishga imkoniyat bo'ldi. Filtratsiya yo'q. Tog' tagida sementatsiyalar qilingan, juda mustahkam bo'lgani uchun suv platinamiz eng birinchi kategoriya platina bo'lib hisoblanadi, ishlayapti ham. Mana bugungi xalqimiz xursandchiligidan mana 40 yilligini o'tkazyapti. Bugungi hali ko'p bu yerga ishlagan ekskavatorchilar deymiz, kamazchilar deymiz, bozorchilar deymiz, suvchilar deymiz, quruvchilar deymiz. Bular bugun hammasi xursand, o'zini hissasi qo'shganiga, shuni mehnat qilgani uchun shu eslab o'tiribmiz. Mana uchun shu qurgan quruvchilarimizga ming marta rahmat. Hisorak suv omborining bunyod etilishi Oqsuv daryosi oqimining mavsumiy boshqarish orqali viloyatimizning yuqori hududlarida joylashgan 5 ta Shahrisabz, Kitob, Yakkabog', Qamashi va Chiroqchi tumanlarining sug'oriladigan yerlarini bir maromda ob-hayot bilan ta'minlashga asos bo'lgan. Suv ombori qurilishi 1976-1988 yillarda bosqichma-bosqich amalga oshiriladi. Bu suv omborining qurilishi o'z-o'zidan bo'lgan emas. Amudaryoning suvi Qashqadaryoga 73-yil olib kelingan edi. Shu Amudaryoning suvini Qashqadaryoga olib kelishi munosabati bilan bu yuqori rayonlar Kitob, Shahrisabz, Yakkabog', Chiroqchi, Qamashi rayonlarini suv bilan ta'minlash maqsadida mana shu Hisorak suv omborining qurilishi boshlandi. Chunki pastga Amudaryoning suvi kelmaguncha bu platinaning qurish mumkin emas edi.
Chunki bu suvdan nafaqat yuqori rayonlar, pastki rayonlar ham Qarshi, Koson, G'uzor rayonlariga ham shu Oqsuv daryosining suvi borardi. Shu pastki rayonlarga Amudaryoning suvi kelishi munosabati bilan bu Kisarak suv ombori qurilishi loyiha qilindi, qurildi. 76-yil iyul oyida hali bu yerda hech nima yo'q, yo'l yo'q vaqtida tog'ni yoqalab buldozerlar bilan tekislab yo'l qilinib, undan keyin qurilish boshlanadigan joyga betondan qilingan lavha qo'yildi. Lavhani shu vaqtdagi respublikamizning birinchi rahbari Sharof Rashidovich kelgusi avlodlarga xat yozilib, betonga qo'yilib, ustidan g'isht bilan mahkamlangan. Qurilish respublikamizda eng qiyin ham eng yaxshi platina qurilganda. Shuning uchun ham bu 9 yildan oshiq yil qurildi. Qurilishda faqat O'zbekistonda quruvchilari, bu yerga boshqa respublikadan kelgan quruvchilar qatnashgan. Inshootni yagonaligi shundan iboratki, mana suv tog'ning ichidan tunnel orqali o'tadi. Tagini beton qilib chiqib, betondan keyin ham 10 metrdan ortiq pastlikka sement bilan mahkamlangan. Chunki tagi toshni yoriqlari bo'lishi mumkin, shu yoriqlardan suv ketib kelmasligi uchun shu beton tosh betonlashtirilgan. Endi bu yerda shu vaqtdagi eng katta mexanizmlar, 40 tonnalik BeLAZ mashinalari, 5 kilometr toshni ortadigan ekskavatorlar va hokazo hamma texnikalardan foydalanildi. Necha 100 tonnalar metal ketdi. Qancha odamlar ishtirok qildi. Shuning uchun bu qurilishi ham qiyin, ham sharafli inshoot bo'ldi. Endi mana bir bog'lar mana shu iyul oylarida 6 kubdan 8 kilometrgacha suv bo'lgan. Sekundiga 6-8 kilometr suv beradigan Oqsuv daryodan mana hozir 45 kilometrgacha suv chiqib turibdi. Bu vaqtda endi Kitob, Shahrizabs, Chiroqchi rayonlarga suv berib turgan bo'lsa, hozir Kitob, Shahrizabs, Yakkabog', Qamashi, Chiroqchi rayonlari mana shu suvdan foydalanib turibdi. Mana endi kelsangiz, Kitob tomonga borsangiz, hamma joy daraxtzor, ko'kmak, Sharsabzi, bu yoqda Qamashini Langar suv omborigacha bo'lgan massivlar hammasi mana shu Oqsuv daryoning suvi bilan sug'orilyapti. Endi bu suv ombori nafaqat suv beryapti, shu bilan birga elektr energiya ham beryapti. Hayotga eng kerakli bo'lgan suv ham elektr manbasi bilan ta'minlayapti. O'zida 170 million kub metr suvni saqlash quvvatiga ega mazkur suv ombori qurilishi jihatdan Markaziy Osiyodagi eng yirik va murakkab suv inshootlaridan hisoblanadi. 10 yildan ko'proq vaqt davom etgan ushbu inshoot qurilishida yuzlab yuqori quvvatli texnikalar, eng tajribali va malakali mutaxassislar ishtirok etishdi. Mana shu Kisarak suv omborini boshlanishida universitetni bitirib kelib, yoshligimizdan ishlaganmiz. Bu ham geologik jihatdan, ham relief jihatdan eng murakkab suv inshooti edi. Bu shu paytda, shu davrni mo'jizasi desam yanglishmayman. Mana shunday inshootda qurilishda ishlaganimdan, mana shu inshoot mustaqil O'zbekistonimizning rivojiga ulkan hissa qo'shayotganidan faxrlanaman. Mana shu inshoot yana 100 yillab mustaqil O'zbekistonimizga xizmat qilaversin. Biz o'z xizmatimizdan shu faxrlanamiz. Kisarak suv omboridan foydalanish boshqarmasi asosan 1986-yil foydalanishga topshirilgan bo'lib, biza salkam 30 yildan beri
Mana shu suv omborida betalofat ishlashini, xavfsizligini ta'minlash bo'yicha barcha choralarni ko'rib ishlayapmiz. Chorak gidroqurilish tressini quruvchilarga katta rahmat. Mustahkam inshoot qurilgan. Hisorak suv ombori o'zanidan shakllanadigan Oqsuv daryosi bir necha kilometr masofani egallagan qoyalar orasidan sharshara hosil qilib oqadi. Hozirda mazkur daryo nafaqat obi hayot, balki elektr energiyasi manbai ham hisoblanadi. Havzada Hisorak gidroelektr stansiyasi bunyod etilib, xorijning eng ilg'or texnologiyalari bilan jihozlangan. Bu yerda elektr quvvati suv omboridan juda yuqori bosimda chiqadigan ob-hayot yordamida, ya'ni arzon va ekologik sof usulda hosil qilinib, xalq xo'jaligi tarmoqlariga yetkazib beriladi. Hisorak suv omborining foydalanishga topshirilishi bugungi kunda viloyatimizning yuqori hududlarida joylashgan 5 ta tumanning 48 ming gektar sug'oriladigan yer maydonini bir maromda ob-hayot bilan ta'minlab kelmoqda. Suvni belgilangan me'yorda taqsimlashda o'sha paytlarda barpo etilgan Oqsuv Yakkabog' taqsimlash inshooti ham alohida o'rin tutadi. Shu obyektni 83-yilda boshlaganmiz. Asosan 87-yil bu obyekt tugatdik. Hisorak suv omborimizdan chiqadigan suvni 3 ta tumanga, Yakkabog' tumaniga hamda Shahrisabz, Kitob tumanlariga bo'lib beruvchi obyekt hisoblanadi. Ushbu obyektni biz qurish davomida ko'pgina bizni quruvchilarimiz yaxshi faoliyat ko'rsatdi. Mana shu obyektni tez tugatishda juda katta 3 smena ish tashkil qilib shu obyektni tugatganmiz. Asosan shu suvni bo'lib viloyatimizning qishloq xo'jaligi sohasiga, butun hamma dehqonchilik sohasiga suv bilan ta'minlab beriladi. Hamma qishloq xo'jaligi sohasi, bog'dorchilik sohasi, dehqonchilik hamma sohaga juda katta foydasi yetganidan biz mamnunmiz. Viloyat qishloq va suv xo'jaligi Ammo Qashqadaryo irrigatsiya tizimlari havza boshqarmalari tashabbusi bilan Hisorak suv omborining 40 yilligi munosabati bilan tashkil etilgan tadbirda o'sha paytda qurilish ishlarida ishtirok etgan muhandislar, usta quruvchilar, mexanizatorlar, mehnat faxriylari hamda ayni paytda suv ta'minoti sohasida faoliyat ko'rsatayotgan mutaxassislar ishtirok etishdi. Tadbirda so'z olganlar yurtboshimiz rahbarligida sug'oriladigan yerlarning meliorativ holatini yaxshilash va suv resurslaridan samarali foydalanish borasida amalga oshirilayotgan keng ko'lamli islohotlar. Hisorak suv omborining qurilish jarayoni, bu ishda fidokorona mehnat qilgan quruvchilar, qolaversa, uning bugungi kunda qishloq xo'jaligini rivojlantirishdagi ahamiyati xususida batafsil to'xtalib o'tishdi. Mana bugun biz hamma gidroquruvchilar Hisorak suv ombori qurilishini boshlaganiga 40 yilligi munosabati bilan shu yerga jam bo'lib turibmiz. Albatta bu ulkan qurilish qariyb 10 yil davomida davom etib, juda katta bunyodkorlik ishlari amalga oshirildi. Shu tufayli mana viloyatimizda suv ta'minot masalasi, ayniqsa 3 ta rayon, Shahrisabz, Kitob, Yakkabog' rayonlari oldin 8 kub suv olsa, suv ombor qurilgandan 45 kub suv oladigan bo'ldi. Bu tabiiy ravishda o'zidan o'zi ma'lumki, bu hosil paxta, dehqon mehnatiga haligi bo'ldi. Shuning uchun mana bugun biz didorlashib, hamma quruvchilarni chaqirib, qarangki, o'sha vaqtda 20 ga kirganlar ham bugun 60 dan oshib turishibdi. Shular bilan bir yuzlashaylik, ko'rishaylik deb niyat qilib chaqirdik. Kelishdi, hammasiga juda katta minnatdorchilik bildiramiz. Endi mana mustaqillik tufayli mamlakatimizda juda katta bunyodkorlik ishlari amalga oshirilyapti. Buyuk Sohir Quron bobomiz Amir Temur yurtida Shahrisabz shahrida turibmiz hozir. Birgina Shahrisabz shahrida olib borilgan bunyodkorlik ishlarini ko'rsangiz hayratga qolasiz hozir kecha kunduzda. Xuddi shunday Qarshi shahrida. Bu albatta ishlar hammasi muhtaram prezidentimiz rahnamoligida olib borilyapti. Bundan keyin ham mana shunday obodonchilik, bunyodkorlik ishlari davom etaversin. Tadbirda Hisorak suv ombori qurilishida faol ishtirok etgan ilg'or quruvchilar, bugun nafaqada bo'lgan mehnat faxriylari, tadbir tashkilotchilari tomonidan esdalik sovg'alari bilan taqdirlanishdi. Iste'dodli san'atkorlar tomonidan ijro etilgan kuy va qo'shiqlar tadbirga yanada ko'tarinkilik baxsh etdi.